Sayyoramiz aholisining 15% ya'ni 1 milliarddan ortiqroq inson nogironlikdan aziyat chekadi. 60 yoshdan oshganlarning 45%ini imkoniyati cheklanganlar tashkil etadi. Dunyodagi bunday insonlarning 80%dan ortiqrog'i rivojlanayotgan mamlakatlarda istiqomat qiladi. Davlat tomonidan ham moddiy, ham ijtimoiy jihatdan qo'llab-quvvatlanib kelinadi. Xususan davlatimiz rahbarining imkoniyati cheklangan aholi qatlamini har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ijtimoiy faolligini oshirishga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaror ham aynan shu maqsadni amalga oshirish uchun qabul qilingan. Mazkur huquqiy me'yoriy hujjat ijrosini ta'minlash maqsadida seminar tashkil etildi. 6 ta bolam bor, 2 tasi sog'lom, 3 tasi invalid kelolmaydi. Men aynan zamonaviy texnika, telefon, televizor zamonaviy, kompyuter jihozlarini sozlash bo'yicha mutaxassisman qarshida. Shunaqa joy ochish haqida sizga taklif bermoqchiman. Biroq agar joy ajratib bersangiz. Bugun soha bo'yicha olib borilayotgan islohotlar o'z samarasini beryapti. Bu jihat mas'ullar tomonidan ta'kidlanib, Qarshi shahridagi Ishga marhamat monomarkazida nogironligi bo'lgan shaxslar bilan muloqot o'tkazildi. Nogironligi bo'lgan shaxslarning qobiliyatini o'rganish, ularni ish bilan ta'minlash hamda ishga layoqatlimi, layoqatsizmi, shu keyin qanday mutaxassislarga ularga imkoniyati bor. Ana shu imkoniyati borlar bilan bugun kunda uchrashuv bo'ldi. Bu mehnat va aholini bandligini vaziri bilan birgalikda qabul uyushtirildi. Ahamiyatlisi tadbir ishtirokchilari mehnat bozorida talab yuqori bo'lgan kasblar, xorijiy til, kompyuter savodxonligi bo'yicha tashkil etilgan o'quv kurslari bilan tanishtirildi. Bu albatta ular kelajagi uchun muhimdir. Bugun biz Ishga marhamat mono markazining ish faoliyati bilan tanishib, o'zimizga kerakli kasblarni o'rganish niyatida keluvdik. Mana tanishib chiqdik. Juda yaxshi sharoitlar bor ekan bizlarga, aynan nogironlarga mos juda yaxshi sharoitlar bor ekan. Biz endi shu yerdan o'rganib elektrotexnika sohasiga kirmoqchiman asosan. Bu yerda pastda zamonaviy texnologiyalar bo'yicha bor ekan, shunga kirmoqchi bo'lib keldik. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, imtiyozlar safi kengaymoqda. Jumladan kasb va hunarga o'rgatadigan o'quv kurslari tashkil etilmoqda. Shuningdek, hunarga o'rgatadigan onlayn to'garaklarni tashkil etish ham rejalashtirilgan. Yangi O'zbekiston deb ataladigan jannatmakon vatanimizda inson manfaati har nedan ustun. Tashkil etilgan seminardan ko'zlangan asosiy maqsad ham ko'ngillarga quvonch ulashib, o'ksik qalblarni e'tibordan chetda emasligini yana bir bor eslatishdan iborat bo'ldi.